Kim bu Türkiye boyla seyahatimizin birinci kısmını Çanakkale'den başlayalımız. Çanakkale'nin güzelliği sizge namayan bugün lakalarda görüp bir tomaşa kılayım, manza kılayım. Çanakkale Türkiye'nin garbi de joylaşken bolu Türk devletçiliğini ortalarda basıp alınan yerlerdir. Asosan Çanakkale orqali Yevropaga uchgan turklar, chunki u paytlar Konstantinopolga egallanmagan bo'lgan, shuning uchun Konstantinopol orqali o'tish imkoniyati bo'lmagan. Shuning uchun imperatordan ruxsat olish kerak bo'lgan, bilan shuni shuni oldini olish maqsadida Çanakkale'ni bosib olgan va shu orqali birinchi hujumlar Çanakkale orqali o'tgan. Bu juda bir shunday bir joyki, nafaqat buni go'zalligi bilan, hattoki geosiyosiy joylashuvi ham buni yuqori darajada harbiy nuqtai nazardan esa bu muhim bir obyektdir. Bu Çanakkale uchun jangi ko'pchiligimiz bilamiz. Bu jangda Angliya bir tomon, to'g'rimi, Angliya, Avstraliya, Angliyaning satellitlari, Britaniyaning satellitlari bir tomon, ikkinchi tomon Turkiya bo'lgan. Turkiyada nihoyatda ko'p shahidlar bo'lgan. Bu jangni mana yoqni ko'rasiz, fotokronika urushlar davri boshlanishi, oxirlashi, Angliyaning kelishi, to'plar, podsholar, mana hozir askarlar, bu askarlarning ichida o'zbeklar ko'p bo'lgan. Nima sababdan deganda, o'zbeklar haj amalini bajarish uchun Turkiya sultonidan ruxsat olish kerak bo'lgan. Chunki Turkiya sultoni bir vaqtda o'zida ham xalif bo'lgan va Makkani ziyorat uchun undan ruxsat olish kerak bo'lgan. Shuning uchun o'zbeklarning asosiy qismi Istanbul orqali hajga borishgan. Istanbulga kelganda ruxsat olish uchun jang o'sha urush boshlangan payt bo'lgan. Ular so'rashadi, nima bo'ldi, nima jang, nima urush bo'ldi desa, turklar aytadiki, bizga g'ayri dinlar hujum qildi, bizda endi katta urush boshlandi, 14-yilgi gaplar, katta urush boshlandi deganda o'zbeklarimiz, bobolarimiz ikkilanmay ularga qo'shilib, eng afsuski bittasi ham qaytib kelmagan, hammasi shahid bo'lgan, chunki juda qiqshatqi janglar bo'lgan, ularni nomlari faqat turk arxivlarda abadiy qolgan, lekin kitoblarni olib o'qisa, boshqa va bir arxivlarni ko'tarsa bo'ladi. Buning uchun juda katta mablag' kerak emas-ku, juda ko'p vaqt kerak bo'ladi. Men o'ylaymanki, buni mutasaddi odamlar kelajakda bu ishlarni bajaradi. Bizni ishimiz esa asosan bir yo'nalish berish va ishlarni ko'rsata bilish. Hozirgi mana rasmlarda ko'rib turibsiz, askarlar yonida robotlari bor. Hammasi Çanakkale'ga qarab yo'l olishgan. Mana o'sha paytdagi to'plar nihoyatda katta, katta kemalar uchun mo'ljallangan. Hattoki suvga qo'na oladigan aeroplanlar ham bo'lgan ekan. Mana to'plari bir qiziq bir vaziyatlar. Jang qahshat bo'lgan aytib chiqdim. Bu jangda turklar yutib chiqdi. Nihoyatda ko'p qon to'kildi. Shu joyda Mustafa Kemal Atatürk qattiq iroda ko'rsatib, Turkiyani Angliya istilosidan xalos qildi. Va keyinchalik u birinchi prezidentga aylandi. Mana bu rasmlar ham ko'rinib turibdi. Askarlarni ko'rsa. To'plarni keltirish jarayoni paytlarda endi bizni hozirga o'xshagan
yük maşinalari avtomobillar bo'lmagan, asosan otlar va qo'lda tortilgan. Lekin nima bo'lsa ham, turklar qoyil qolish kerak o'z vatani uchun. Haqqan kuchli bir jang olib borishgan va o'z vatanlarini himoya qila olishgan. Eng qizig'i bugun 29 oktyabr Turkiyada Jumhuriyat kuni ekan va hozir Istanbulda bo'lishim. Birga shu bayramni turklar bilan nishonlayapmiz, lekin qoy qolish kerak bilani shu Jumhuriyat bayramida bir-birini kutlaganini ko'rib, bir-birindan xursandchiligini ko'rib bilani qoy qolish kerak. O'z yurtini, o'z davlatini, o'z prezidentini sevishar ekan. Allohimizga ham shu kunlarga yetkazsin. Mana bu endi jang xaritalari bir multiplikatsiya qilingan davra to'planib joylashuvi o'sha kichik bo'g'oz, kichik bo'g'ozdan kemalar yorib kirmoqchi bo'lgan vaziyatlari buni Angliya kemalarini kelish Angliya faqat Angliya emas, Britaniya, demak Angliya Janubiy Afrika, hatto Hindiston va Avstraliya, Yangi Zelandiya kemalarini kelishi shu joyda ularni birinchi qarshilangan birinchi qarshi oluvchi batalyonlar nihoyatda ularga qiyin bo'lgan, juda ko'p shahid bo'lib ketgan ularni. Buni to'g'ri tushunish kerak, doim birinchi qatorda bo'lganlarga jangda qiyin bo'ladi. Kemalar uzoqdan turib tupga tutgan chanoqqalarni nihoyatda uzoq vaqt bombardimon qilingan. Shunda bo'lsa ham to'plarga ko'p shikast yetmagan va to'pchilar ularni bo'g'ozga qo'yishmagan. Bo'g'oz nima uchun kerak bo'lgan o'zi? Bu chanaqqalar nima joyi, nima bo'g'oz? Bo'g'oz orqali asosan Marmara dengiziga o'tiladi, Marmaradan esa Qora dengizga o'tish imkoniyati borligi uchun bu nihoyatda bir muhim obyektlardan biri hisoblangani uchun ham Britaniya shu jangga boradi. XX asr boshlari butun dunyoda butun jahon imperializmining yer uchun talash bo'lgan bir davrga to'g'ri keladi. Shunda juda katta bir yer egasi bo'lgan Usmoniylar imperiyasini parchalab uni egallab olishga Fransiya, Rossiya hamda Britaniya davlatlari harakat qilishadi. Bu yerda Amerika ham juda katta rol o'ynagan. Asosan Fransiya bu Suriya tomonlarini egallagan, Rossiya Uvan, Tatvan yuqori hozirgi Armanistonni janub tomonlariga ko'z qaratgan, bosib olgan o'sha paytlarda va Britaniya esa g'arb tomonidan kela boshlagan. Turkiyani sheriklari bu Yaponiya va Germaniya qandaydir bir mag'lubiyat, Rossiyaga mag'lubiyati sababli Turkiyaga ko'p yordam bera olmagan. Shuning uchun mana hozir ko'rib turibsiz kemalarni kirib kelishini animatsiyada. Kemalar hozir to'plardan juda katta, juda ko'p to'g'rirog'i bombardimon qiladi va ko'p turk qirg'oq sohil to'plarini vayron qilishadi. Aksariyati bir 70% nobud bo'ladi bularni. Shunga qaramasdan turklar mardona bo'lib turishadi. Qolgan to'plar bilan Britaniya kemalarini yo'llarini to'sishadi. O'tkazishmaydi. Bu yerda buni yaxshiroq, badiroq ko'rish uchun juda ko'p chanaqqala jangi to'g'risida kinolar qo'yilgan. Asosiy bu Yevropa tomonidan Gallipoli deyiladi. Shu kinolarni ham ko'rsangiz juda bir qiziq bo'ladi. Men o'ylaymanki Avstraliya kinematografistlari qo'ygan kino bilan ichida Yevropa tomonidan qaraganda juda nihoyatda chiroyli qo'yilgan. Turkiya
kinoçilari, kino ijodkorlari esa undan ham chiroyli bir chanaqqala 1914 degan kinoni qo'yishgan. Men buni ko'rish sizlarga maroqli bo'ladi. Bu har qanday oldi qochdi serialidan ko'ra vaqtingiz bekor ketmagan bo'lasiz deb o'ylayman. Nihoyatda chiroyli olingan serial bor. Mana ko'rib turibsiz, nechta kemasi bo'lsa, shuni yarmi cho'kib ketgan, cho'ktirilgan. Dengizchilar qirg'oqqa chiqqan, chiqqan dengizchilarni esa piyoda askarlar kutib olishgan va ularni hammasini qirib tashlagan hisob. Qarshatqich janglarni ko'rib turibsiz, bir tomonda janubdan Britaniya, Fransiya, Avstraliya qo'shinlari chinoqqali yarim orolga kirish jarayoni mana. Bu esa turk askarlarini o'sha istiqomatga borishi va u yerda ularni qo'lini topishi yordam bermagan deganim sal noto'g'ri bo'ldi, chunki Almaniya generali o'zini bir ikkita zobitlar bilan kelib yordam bergan. Davlat sifatida yordam berilmagan, shaxslar ko'p yordam bergan. Asosan bu strategiyalarni olmonlar ishlab chiqqan va shuning uchun Almaniya bilan Turkiyani tarixiy barqarorligini mustahkamlab berilgan. Hozir ko'rganimiz Mustafa Kemal Atatürk, albatta usiz bu janglar tarixan bo'lmas edi, tarix orqaga qaytarib bo'lmaydi, shuning uchun uni tarixdan o'chirib bo'lmaydi. U juda ham nihoyatda katta ishlarni qilgan o'z davrida. Gretsiyaga qarshi urushda g'alaba qozongan, undan keyin Gallipolidagi jangda g'alaba qozongan. Shuning uchun hozirgacha mana bugun Jumhuriyat kunini ham ko'rib turibmiz, hammani esida bu inson nihoyatda kuchli deb aytsa ham bo'ladi. Hozirgi ko'z bilan qarash kerak emas bu odamga, albatta, chunki hozir uni har xil nomlar bilan haqoratlashganini eshitganman. Menimcha bu juda noto'g'ri fikr. Har bir odamni o'z davriga nisbatan olish kerak. Mustafa Kemal Atatürk o'zining davrini yetuk odamlardan bo'lgan. Ko'rib turganingizda Avstraliya qo'shinlariga qarshi, nihoyatda ko'p Avstraliya qo'shinlariga qarshi kam sonlik turk askarlari turib berishdi, mana to'xtatib ham qolishdi, orqasidan unga yordam keldi. Xuddi shu sahnalar kinoda juda chiroyli ko'rsatilgan. Albatta ko'ringlar kinoni, albatta maslahat qilaman. Mana xuddi shu joylari nihoyatda chiroyli bir ko'rsatilgan. O'sha yerda general Otto qanday bir yordam berganlari, strategiyalarini